Har ishda taqvo bor degandek. Assalomu alaykum. Bugungi mavzu Farg'ona shahar Frunze massivida bo'lyapti. Uyim sotilyapti ekan. Uyni qarang, mana joy, manzil. Frunze massiv, Begim magazin. Yangi ochilgan Dodo pizza. Faqat Sarbon. Katta yo'l mana. Uyim sotilyapti. Joy zo'r. Frunze massivdan uy olaman deganlarga yuborib qo'yamiz. Xo'p, akalar, ikkinchi qavatda bir xona uyim sotilyapti. Holati mana, hammom bola, zo'r bola. Hammom yaxshi. Olib yashaysiz. Bitta chiqib ketadigani muzlatgich, idish tavolar, televizor. Roma taxta, fitishka bor. Holat shu, ariston bor ekan. Xo'p, endi bu katta dahliz, katta xona, televizor, xolodilnik, idish tavo chiqib keta qo'ygan qoladi. Uyimiz sotilyapti. Bizda balkon bor ekan. Uyimiz betonlik. Ikkinchi qavatda bir xona uy sotilyapti. Farg'ona shahar Frunze massiv Begimning oldida bo'lyapti. Narxi 21,5 AQSh dollari deyapti. Savdosi imkoniyat bor. Mabodo yoqsa telefon qilasiz, tirs baraka qo'ramiz. Shoshiling, joyi zo'r. Mana joy.